Oho, bu qozonda ovqat qilib bo'lmaydi. Endi vaqtingizni ketkazib, qozoningizni kuydirib ham o'tirmaysiz. Gazda ozgina qozonni qizitib olib, billur antijerlardan sepasiz. Ozginadan keyin simshotka yordamida ishqalaysiz. Qarabsizki, bozordan sotib olinganday yep-yangi qozon tayyor bo'ladi. Boshqa antijerlarni keyin umuman sotib olmaysiz. Nega desangiz, bu antijer juda ham tez qozoningizni tozalab beradi. Narxi juda ham hamyonbop, hidi tomog'ingizni bo'g'ib qo'ymaydi. Ham pulingizni, ham vaqtingizni tejaysiz. Bittada qilinganda rezultatini o'zingiz ko'rishingiz mumkin. Agar yana bir marta qozonni shunaqa qilib qizitib, yana bir marta sepsam, erim yangi qozonni qayerdan olding deydilar. Rakvinalarimni har doim nimada yuvasiz deb so'raysizlar. Mana sizlarga sirini aytaman. Billur chistolari juda ham oson, juda ham tez rakvinalarni yaltillatib yangidek qilib beradi. Billur mahsulotlari o'zimizda ishlab chiqarilayotgan bo'lsa ham, sifati chet ellikidan juda ham zo'r. Narxlari hamyonbop. Natijalarini mana ko'rishingiz mumkin. Yaltillab qoldi. Hamma ishlarimni qilib bo'lgandan keyin billur sovunlari bilan qo'llarimni yaxshilab yuvib olaman. Qo'limni doim chiroyli turishini siri ham billur sovunlarida. Billur mahsulotlarini tanlasangiz adashmaysiz. Qaynonangizni eng ozoda, sevimli keliniga aylanasiz.